Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli dasturchilar, hurmatli hamyurtlar. Sizlar bilan navbatdagi darsligimizni davom ettiramiz. Tashkilot haqida deb nomlangan. Avvalgi darsdan sharhlab o'taylik. Kim endi ko'rayotgan bo'lsa bu darslarni oldingi darslarga qaytib o'tishni tavsiya qilaman. Bu yerda biz qisqacha tashkilot haqida degan qisqa lavha yozdik. Keyin bu yerga asosiy maqsad Edmob'ni ulash bo'ldi. Edmob'ni ulashdan oldin biz bu yerda Tools'ga kirib Firebase'da Edmob'ni ulab oldik Firebase'ga. Hozir ozgina qiyinlashib qoldi ko'p o'ynashganiga. Mana Edmob'ni barcha shartlarini bajardik. Bu yerda bajarganmiz. Bu yerda mana ko'p turibdi, kichikka bajarilgan degan. Endi bugungi qiladigan ishimiz test Edmob chiqib turibdi bannerda. Bugunlik bajaradigan vazifamiz dasturga kalit yasash va avvalgi darslarda biz mana IC Launcher va IC Launcher Round'ni ham yasab chiqdik. 5 xil holatda, 5 xil ko'rinishda. Endi kalit yasaymiz, bizning vazifamiz va bu kalitni yasaganimizdan so'ng biz APK'ni ishlab chiqaramiz va Play Market'ga yuklaymiz. Bir necha qadamlar qoldi. Bizni loyihamiz tugashiga. Hop. Endi bu oynaların hamısını yapıp koyamam. İtibar verin. Endi tepe tomondan build tugmasını bosaman. Yani bilgiler verdim sizler kurmuş için. Ve bir de generate signed bundle apk edip nomlangan tugmasını bosaman. Aval build'ni bostum ki generate signed bundle apk ne bos yapma. Bostum. Bir yerde ait yaptı. Android App Bundle de yaptı. Bu yakından utkayla payda buldu. Yani misal için APK'imiz hacim 10 MB dediğini bulsak türlü hıl versiyeler var. 2.3 Gingerbread'den boşlap hazır gün geçe 11. versiye geçe. Şimdi telefonlar teknik halet almış bir yaptı. Ekranı içteki teknik tuzilishlari, ularning ichidagi fleshkalar, ya'ni xotira kattalashib boryapti borgan sari. Bu kuchli telefonlardagi ishlayotgan dastur kichik xotiradagi dastur, ya'ni eski dasturlarda, eski telefonlarda ishlamaydi. Ana shuning uchun Android App Bundle'dan boshlandi. Avvalambor eslatib o'taman, taxminan 4.0 Onicom bo'lsa kerak. Shundan past edi, bundan keyin loyiha ishlab chiqarilmayotgan. Bu yerde bana ait yaptı generate a signed up bundle for upload to app stores for the following benefits. Yani app bundle'dan faydalanış sizge bana bu hususiyatlarını verir, imkaniyatlarını, faydalarını, smaller download size, küçük hacimde yükle bölüş, on demand app features, telefonla imkaniyatı karab durup, asset only modules ve asset yani malumotlar 11'i trading on join aytiladi. Shu yerda faqat kerakli modullarnigina olasan deyapti. Ya'ni misol uchun siz 4.1 Jelly Bean dan foydalanayotgan bo'lsangiz, sizga 10 MB'lik loyihadan 5 MB kerak xolosdir. Sizga aynan mana shu 5 MB'lik APK'ni beradi Play Market o'zi. Siz S9 ishlatyapsiz, telefon Samsung misol uchun 10 MB'lik kerak, sizga 10 MB beradi. Siz qandaydir boshqa telefon ishlatyapsiz, sizga 8 MB kerak bo'lsa, ya'ni hajmdan keltirib chiqarib, siz uchun faqat kerakli bo'lgan narsani bir ajoyib uslub, ajoyib texnologiya. Biz bu narsani ustida ko'p o'tirib boshimizni og'ritmaymiz. Hozir asosiy maqsadimiz biz kalit yasash. Mana bu yerda learn more tugmasi turibdi. Shuni bosilsa, qanday qilib bu ishni bajarish kerakligi haqida ma'lumotlar chiqadi. O'zi o'chirib tursin, biz asosiy e'tiborni APK bo'limiga qaratamiz, ya'ni umumiy APK'ni.
build a signed APK that you can deploy to a device. Yani 10 MB'li loyiha bo'lsa 4.1 jelli binga 11-inchi, 10-inchi, 9-inchi, 8-inchi versiyada ishlayotgan hamma qurilmalar uchun bir xil 10 MB'lik bo'ladi. Misol uchun bu yerda ko'rib mana o'rgatib chiqqan, xohlaganlar o'qib o'rganib chiqing. Bu tavsiya sifatida. Endi next tugmasini bosamiz. Eng kerakli asosiy o'yinimiz shu yerda bo'ladi. Modul bizda APP, application ya'ni mana uni ochib ham bo'lmaydi. Endi Keystore Pass degani kalitimiz turadigan yo'l. Bizda kalit yo'q. Shuning uchun biz create new degan tugmani hozir bosamiz. Bu yerda choose existing yangi versiyani yuklayotgan vaqtingizda, obnovleni chiqarayotgan vaqtingizda, misol uchun 3-chi, 4-chi, 5-chi o'sha vaqtda shu choose existingni bosasiz. Mana create newni bosdim. Bu yangi o'yinchilar buni ichlarini to'ldiramiz hozir. Bu yerda papka tugmasini bosaman. DG Android loyihalari uchun tashkilot haqida appni ichiga, source'ni ichiga mana source'ni ichiga men kalitni tashlayman. Siz xohlagan joyingizga tashlashingiz mumkin appni ichida. Men ko'pincha shu source'ni ichiga kalitni tashlayman. Kalitni nomini key deyman. Siz xohlagan nomingizni yozishingiz mumkin. Men asosan key, ya'ni kalit deyman, qidirganda to'plash oson bo'lishi uchun. Uni kengaytirmasa .gks bo'ladi. OK tugmasini bosdim. Endi bu tashkillashganda key.gks bo'lib tashkillashadi. Mana bu yerda tashkilot haqida, app ichida, source ichida mana shu yerda hozir kalit paydo bo'ladi. Eslatib o'taman, bu kalitni yo'qotib qo'ymaslik kerak. Kalitni albatta, kalitni key.gks o'zi yo'qolgan taqdirda ham sizga hozir ko'rsataman. Mana bu alias va passwordni albatta bitta text.txt faylga, matnga yozib saqlab qo'ying. Yangi tashkillashtirib, shu alias va passwordni yangidan yozsangiz, yangi obnovleni chiqarayotganda yangi loyiha chiqarish hojat bo'lmaydi. Navbatma-navbat yangi versiyalar ko'tarilib ketaveradi. Agar alias bilan passwordingiz bo'lmasa, loyihani paketni nomini almashtirib, yana yangi dastur sifatida chiqarishingiz to'g'ri keladi. Misol uchun 100 ta, 200 ta obunachingiz bo'lsa, ular buni navbatdagi, misol 5-chi versiyani ishlatyapti, 6-chi versiyani chiqarsangiz, 6-chi versiyadan foydalana olmaydi. Yangi loyiha 2 deb chiqarishingiz kerak bo'ladi va uni 6-chi versiya bo'lmaydi, 1-chi versiya deb chiqarasiz va bu barcha 200 ta foydalanayotgan odamingiz shundan xabardor bo'lish. Bu turgan bitgan bosh og'riq muammodan iborat. Shuning uchun albatta alias va passwordni matnga yozib qo'ying. Demak, bu yerda kalit nomini nima deymiz? Bitta shu yerda matn ochamiz. Key tashkilot haqida deb mana. Hop. Alias keladi birinchi. Demak, tashkilot haqida dedim. Password. Passwordga ham shuni qo'ydim. Siz albatta passwordga boshqa password qo'ying. Men namuna sifatida qo'yapman sizlarga. Passwordni nusxaladim. Bu yerda aliasni demak, qarang, to'rtta joydagi password, ya'ni parol bir xil bo'ladi. Bu parol muddati 25 yil bo'ladi. Ha, u parolni Play Marketda yuklayotganimizda ko'ramiz. Hozir unaqa bo'lim ochilmayapti shekilli.
Peki parolünü Play Market'e taşıp bu iş mümkün ömür boyu duruyor. Eğer isminizden çıkıp olsa boya etkenimde aliasına pasaportu ünitip koysanız Play Market sizge yetkiz beledi yakından şu imkoniyat payda buldu. Yani yangı versiyonu çıkarıp çıkarıp kötü uğraysız loyakanız yangı nombiden çıkışınız hoca tutulmaydı. Play Market Bulat Akran